Alo. Alo, Shahboz, yaxshi misan? Yaxshi, rahmat. O'zing yaxshimi? Tezroq gapir, vaqtim yo'q edi. Pul kerak edi, qarz berib tura olmaysanmi? Uzr, uzr do'stim. Yo'q, yo'q, yo'q. Menda ham sharoit yaxshi emas edi. Bo'pti. Ko'pchilikdan eshitgandim. Og'ir kuningda yaqin do'stlaring yoningda bo'ladi deb. Bugun og'ir kundaman. Negadir bu yerga Bekzod, Shahboz, Sarvar deb emas, Winston deb yozilgan. Meni Winston degan do'stim yo'q edi-ku. Do'stligini sotar ekan kun kelib, sevgilin ham tashab ketar vaqt o'tib. O'tadi ketar kun, ota-ona ham tashab ketar. Yozlidi juda yaxshi qo'lda tamaki bo'lar.